kimyoviy bog'lanish yigirma uchinchi test brom atomining kovalent radiusi bir yuz o'n to'rt piametrga teng agar vodorod atomining kovalent radiusi o'ttiz pikometrga teng bo'lsa brom molekulasi va vodorod bromiddagi yadrolar aro masofani toping demak kovalent radius va atom radiusi haqida ozgina tushunchaga ega bo'lishimiz kerak birinchi tasavvur qilamiz masalan mana shu vodorod atomi vodorod atomi va markazdan eng chekka elektronigacha bo'lgan ge masofa a, yoki elektron qavatigacha bo'lgan ge masofa uni radiusi to'g'rimi bu radius demak endi bu atom radiusi agar atom boshqa bir atom bilan bog'lanadigan bo'lsa bog'lanishda atomlar demak elektron bulutlari qoplanadi va qoplanish natijasida demak kovalent radius vujudga keladi ya'ni masalan aytaylik mana shu atom boshqa bitta atom bilan aytaylik yana bitta vodorod atom bilan qo'shilsin xuddi shunaqa radiusga teng bo'lgan demak vodorod atom bilan qo'shilsin demak bu yerda nima hosil bo'ladi ikkita atom faqat endi nima bo'lgan o'zaro qoplangan aytaylik mana shunaqa endi agar mana shuna qoplanish vujudga keladigan bo'lsa mana bu yerlarni shunday o'chirib qo'yadigan bo'lsak ha mana atomlar mana shunaqa qoplandi ya'ni ushbu ko'rinishdagi ushbu ko'rinishdagi molekula hosil bo'ldi molekula hosil bo'ldi mana shu o'rtadagi qoplanishgacha bo'lgan joy endi mana bu yerdan qoplanishgacha bo'lgan joy bu kovalent radius hisoblanadi bu endi kovalent radius bu kichikroq bo'ladi atom radiusdan ko'ra chunki ko'rib turibsizki atom radiusi agar eng chekka nuqtasigacha bo'layotgan bo'lsa endi ozgina qoplanish bilan ozgina qisqaradi ya'ni kovalent radiusda atomdan qancha qoplangan bo'lsa agar atomni o'sha elektron buluti radiusdan o'shani ayirib tashlaydigan bo'lsangiz bu kovalent radius qoladi degani ya'ni hop endi ikkita atomni o'zaro kovalent radiuslarini qo'shadigan bo'lsangiz bog' uzunligi kelib chiqadi kovalent radius agar ikki yadroli molekula bo'ladigan bo'lsa ikkita atomni yoki biron bir bog' ikkita atom o'rtasida bo'ladi to'g'rimi e, uch yadroli molekula bo'lsa ham aytaylik aynan qaysidir ikkita atom o'rtasidagi ki bog' uzunligini so'raydiku o'shanda ikkita atomni kovalent radiuslarini o'zaro qo'shsangiz bog' uzunligi kelib chiqadi kovalent radiuslari radiuslarini emas radiuslarini qo'shsangiz bog' uzunligidan ozgina uzunroq bo'lgan masofa kelib chiqadi chunki qoplanish hisoblanmagan bo'ladi unda qoplanish hisobiga demak bog' uzunligi ikkita masalan tasavvur qiling ikkita shar bo'lsin ikkalasini bir biriga shunaqa tekkizib yonma yon qo'yib qo'ysangiz ikkalasini radiuslarini qo'shsangiz demak sharlarni markazlarigacha bo'lgan masofa bo'ladi agar sharlar bir birini ichiga kirib qolsa qanday bo'ladi masalan tasavvur qiling mana bunday holatda endi bunda yadrolar orasidagi masofa kamayadimi kamayadi albatta tepadagi holatdan ko'ra kovalent radius ham xuddi shunaqa holat demak ushbu sharlarni bir biriga kiyilib qolgan ya'ni bog'lanib bog'lanish hosil qilib qolgan agar shunchaki tegib turganda bular bog'lanmagan bo'lardi demak bizga so'rayotgan narsa vodorod bromidda yadrolar aro masofa ya'ni bog' uzunligini topish kerak yoki bo'lmasam brom molekulasidagi bog' uzunligini topish kerak demak tasavvur qilamizki mana bu demak molekula brom molekulasi bo'lsin brom molekulasi bo'lsin bu yerda demak brom atomini kovalent radiusi bir yuz o'n to'rt pikametr bo'ladi va bu yerda ham xuddi shunday brom atomini kovalent radiusi bir yuz o'n to'rt pikametr bo'ladi ikkalasini qo'shadigan bo'lsam esa mana bu bog' uzunligi kelib chiqadi mana bu bog' uzunligi ikki yuz yigirma sakkiz pikametrga teng bo'ladi demak brom atomini Uh, brom molekulasini uh, yadrolari orasidagi masofasi ikki yuz o'n to'rt pikametr bo'ladi yoki bo'lmasam bog' uzunligi ikki yuz o'n to'rt pekametr bo'ladi deb aytishimiz mumkin ho'p endi vodorod bromid uchun topadigan bo'lsak demak mana bu masam, de Enda, Demek, brom molekulasi bo'lsin aytaylik mana bu esa vodorod molekulasi bo'lsin demak bog'lanish uchun ketgan mana bu vodorodni kovalent radiusi o'ttiz uh, bu yerda esa bromni kovalent radiusi bir yuz o'n to'rt ikkalasini qo'shadigan bo'lsam demak mana bu yerda bog' uzunlig kelib chiqadiki bir yuz qirq to'rt pikametr demak birinchi bo'lib birinchi bo'lib biron molekulasini bog' uzunligi ikki yuz yigirma sakkiz pikametr a javobda va keyin esa vodorodnikni olishim kerak bir yuz qirq to'rtni teskarisi ham bor bir yuz qirq to'rt ikki yuz yigirma sakkiz bu javob olmaymiz d ni a javob olamiz ikki yuz yigirma sakkiz bir yuz qirq to'rtni